Hurmatli yurtdoshlar, Xudo xohlasa, Sankt Peterburg Toshkent yo'nalishi bo'yicha 17 mart o'tar kechasiga passajirlarimiz chiroyli qilib chaqirib olib o'tkazishga harakat qilamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Tekshiruv bo'lib turibdi, retga bemalol kelaverasizlar. Xudo xohlasa, o'zimiz shu yerda o'tkazib, kuzatib qo'yamiz. Ertaga Samarqand yo'nalishi bo'yicha uchayotgan passajirlarimiz esa telefon qilgan holda kelasizlar. Biz shu yerda harakat qilamiz. Telefon qilib qo'ysalaringiz ham bo'ladi hozir. Keyin tushuntiraman, qay payt kirib olishdi, qay payt ketishlari. Faqat nomerlarimiz orqali. Qani siz, aka? Hurmatli do'stlar, Xudo xohlasa, mana opamizni ham chiroyli qilib o'tkazib oldik. Bemalol murojaat qilaverasizlar aviakassa aviasar xodimlariga. Mana, sog' bo'ling. Mayli. Shundan ketaverasiz. Mana телега ni tashlab ketaverasiz mana bu yerga. Ha, shu yerga mana tashlab ketaverasiz. Зелёный koridor. Mayli. Turamizmi? Ha, o'sha yerda. Mayli, sog' bo'ling. Mayli. Xizmatdamiz, aytaverasiz. Mayli, sog' bo'ling. Bemalol murojaat qilaverasiz sizlar. Hurmatli yurtdoshlar, mana oxirgi Samarqandga uchayotgan passajirlarimizni kechroq chaqirib, smena almashayotgan paytiga chaqirib, o'tkazib, chiroyli qilib kuzatyapman. Bemalol murojaat qilaverasizlar aviakassa aviasar xodimlar. Kelasizlar. Xudo xohlasa, таможня tomonga ham o'tkazib qo'yamiz. Тебе там нет. Mana passajirlar. Hammasi yaxshimi, aka? Yo'q, чётко. Mana 100 ta bilet sotgandirman. Pasport migratsionni solib olasiz. Mana зелёный koridor, ertaroq o'tib ketasiz ichkariga. Hozir emasdan bir 5 minutda. Hurmatli yurtdoshlar, mana yana to'rtta passajirimizni ham Xudo xohlasa chiroyli qilib o'tkazib oldik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aka, hammasi yaxshimi? Yaxshi, hammasi. Rozi bo'linglar. Mana Xudo xohlasa aytgan время miz keldi, aytgan joyimizga keldi. Sizlar ham Xudo xohlasa shunday qilib kelaverasizlar. Biz esa kuzatishda davom etamiz. Mana pasportlaringiz taxlab olingizlar, таможня ga ketamiz birga. Bemalol faqat ko'rsatilgan raqamlarimizga murojaat qilasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib, inshaalloh harakat qilib yordamimizni beryapmiz. Har bir passajirlarimizga, har bir obunachilarimizni chiroyli qilib o'tkazishga. Hurmatli do'stlar, Xudo xohlasa yana akamizni ham Sankt Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha o'tkazdik. Xudo xohlasa mana таможня tomonga ketyapmiz. Mana aka, hammasi yaxshimi? Ha, чётко hammasi. Rozimisiz? Iya, конечно, aka. Mayli, aka. Mayli, Mana aka. Зелёный koridor, o'sha yerdan ketaverasiz. Tushunmaganingizga telefon qilasiz. Shu yerdan to'g'ri kirib ketavering. Agar hech kim ko'z to'qmaydi. Yo'q, bo'ldi, Bemalol, нормально. Ha, bu kirib olguncha edi-da. Registratsiyadan o'tgan, короче. Registratsiyadan o'tdingiz, joylaringiz qilindi, o'shanga ketaverasiz endi Xudo xohlasa. Bemalol kiraveraman, aka. Bemalol.